San'at har doim insonni ezgulikka, ma'naviy kamolotga undab kelgan. San'atsevar xalqimiz ayniqsa azal-azaldan yaxshi kuy, qo'shiqqa alohida e'tibor berib keladi. Bugungi kunga kelib o'zbek milliy san'ati nafaqat ona diyorimizda, balki dunyoning ko'plab davlatlarida ham o'z muxlisini topib ulgurdi. Zero xushovoz xonandalar tomonidan maromiga yetkazib ijro etilayotgan diltortar taronalar nafaqat xonadonlarga, balki insonlar qalbiga ham kirib bormoqda. Buning natijasini yurtimizning barcha hududlarida bo'lib o'tayotgan turli tadbirlar va konsert dasturlari misolida ham ko'rishimiz mumkin. Ana shunday konsert dasturlaridan biri go'zal Andijonimizda ham bo'lib o'tdi. Shahrimiz markazida joylashgan Sog'lom avlod o'yingohida xalqimiz ardog'idagi san'atkor, O'zbekiston xalq artisti, buyuk xizmatlari uchun orderi sohibasi Yulduzxon Usmonova o'zining "Ey aziz inson" deb nomlangan konsert dasturini muxlislar e'tiboriga havola etdi. 17 mingdan ziyod muxlis qarshisida bo'lib o'tgan konsert dasturi rang-barang chiroqlar hamohangligida hamda tarannum etilgan kuy-qo'shiqlar jonli ijroda kuylanganligi bilan ham alohida ahamiyat kasb etdi. Konsert davomida xalqimiz sog'ingan jonli ijrodagi diltortar taronalar, ona vatanni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar, raqqosalar tomonidan ijro etilgan go'zal raqslar va rang-barang chiqishlar yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Yo'q, Yulduz Usmonovaning konsertiga keldik. Mana mazza qilyapmiz, xalqimiz mazza qilyapti. Bolajoni faqat yig'layapti, lekin mazza qilib o'ynayapmiz. Rahmat kattakon kelganiga. Albatta, bunday ko'tarinki kayfiyatda o'tkazilayotgan konsert dasturi yig'ilganlarda katta taassurot uyg'otdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Konsertga tashrif buyurgan keksayu yoshlar yurtimiz hamisha tinch va osoyishta bo'lishini tiladilar. Zero tinch yurtgagina bayramlar va bugungidek konsert dasturlari yarashadi.